Xo'jayin, turing, turing. Tursangchi. Nima bo'ldi? Mana bu dorilarni olib keling. Uching. Tur, tur. Nimaga men olib kelar ekanman? Kasalxonadagi bor dorilardan yarim qoshiqdan ichirsang, tuzalib qoladi. Keyin kislorod balloni ham bo'shay deb qoldi. Boshqasini ulash kerak. Bir ballon tugayaptimi? Ha? Og'riyotgan tishingiz qaysi tomonda? Bu tomonda. O'tirib turing. Palatasini derazasini ochib yubor. Istagancha kislorod olaversin. Nimaga tushunmaysiz axir? Voy! Turing, xo'jayin, turing. Meni yiqitib, o'zi yig'laydi-ya. Mana bu yerga o'tiring. O'tiring, o'tiring, xo'jayin. Tuzumsiz, xo'jayin? Ey, og'riyapti. Bo'pti, bo'pti. Avval anavidan xabar ol. O'ziga keptimi? Yaxshi. Voy, voy! Bu nimasi? Qayerga? Nima qilyapsiz? Xo'jayin! Iya. Xo'jayin, qayerda yuribsiz? Anchadan beri qidiraman. Nima bo'ldi? Doktor chaqiryapti. Bormayman. Nimaga? Mana unisi tishimni sug'urib oldi, unisi jonimni sug'urib olmasin, bormayman. Tishingizni? Ha. Bu tishda chaynaydigan narsa yo'q edi shundoq ham. Undan shikoyatim ham yo'q edi. Yaramas doktor zo'rlab sug'urib oldi. Bilmadim bugun bu yerda yana nimalarimdan ajrab ketar ekanman. Ajramaysiz, ega bo'lasiz, keladi. Nima keladi? Ishdan bormi? Bu yoqqa yuring.